Hop, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Va alaykum assalom. O'tiraveringlar. Yaxshimisizlar? Qalay ketyapti o'qishlar? Yaxshi. Nima yutuqlar, nima kamchiliklar? Kamchiliklar yo'qmi? O'qishlar vaqtida boshlanyaptimi? Ha. Dars vaqtida topshiryapsizlarmi axir? Sizlarda savol yo'qmi, savol? O'qishga, o'qish jarayonlariga aloqador? Ishni bekitib qo'yasizmi? Ishni bekiting, ovoz sal. Hop, uzoqda o'tirib olgan sizlar sal yaqinroq kelib olsanglar bo'lar ekan. Sizlarni ko'rmayapmiz biz. Kimida oti nima edi ularni? Xo'p, bismillah, alhamdulillah va salatu ala rasulillah va ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qadrdonlar, bugun navbatdagi suhbatimizni sizlar bilan uyushtirayotganimizdan bag'oyat mamnunmiz. Talaba ilmining fazli, talaba ilmga bo'lgan ko'p savob ajrlar to'g'risida gaplashamiz. Ilm talabiga, ya'ni ilm o'qishga harakat qilayotgan odam ko'p boshqa narsalardan o'zini vaqtini chegaralaydi. İlimge harakat qilganingizdan keyin bozor, o'char, o'yin kulgi, maishat parozlik, shunga o'xshagan narsalardan chekinasiz. Chunki ularga kirishib ketsangiz, o'qishga vaqtingiz bo'lmaydi. Mana shu sababdan talabi ilmni vaqtini qadri, talabi ilm, ilm talab qilyapgan, maktabda o'qiyotgan har bir o'quvchi e'tibor berish kerak bo'lgan vaqt masalasi. Alloh bugun sal suhbatlashamiz. Talibi ilmni maqsadi bo'lish kerak. Avvalgi suhbatda nima degandik? Birinchi talibi ilmga niyat shart, niyati toza bo'lish kerak degandik, to'g'rimi? O'sha niyatni endi baland qo'yish, maqsadni ya'ni yuqori cho'qqilarga maqsadni qo'yish niyatni bobidan hisoblanadi. Maqsadingiz baland cho'qqilarga erishish bo'lish kerak. Oldingizga qo'ygan maqsadingizni bir qadam, ikki qadam qo'ymasligingiz kerak. Uzoq, ya'ni yetib bo'lmaydigan maqsad emas, katta buyuk niyatlarni qilish kerak. Masalan, siz ilm o'qisangiz, qo'lingizda bo'lsa, eng katta manfaat o'zingizgami? Ha? O'zingiz ilmli bo'lganingizdan keyin o'zingizga foyda istagadimi? Shu bilan chegaralanmasligimiz kerak. Bizni foydamiz kimga ham tegish kerak? Ota-onamizga ham tegish kerak. Bizni foydamiz aka-uka, opa-singilimizga ham, bizni foydamiz hamma xalqimizga tegishli. Yana ham kattaroq maqsad, bizni foydamiz butun insoniyatga tegish kerak. Hamma insonga foydali odam bo'lishingiz kerak. Ko'p boshqa joylarda gapirganman, hozir o'rni kelganligi uchun sizlarga yana qaytadan takror aytaman. Maqsadni yuqori qo'yish uchun ilmga bo'lgan vaqtni tejash ma'nosida. Afrikada bir bola dunyoga kelgan. Afrikani bilasizmi qayerda? Qayerda? Afrikada. To'g'ri. Afrika Afrikada joylashgan. O'sha Afrikada bir bola dunyoga kelgan. Madaniyat, sivilizatsiya yo'q joylardilar. Afrika juda qashshoq bo'lib ketgan, juda ham qiyinchilikda yashayotgan xalq. Shu joyda bir bola dunyoga keladi va maktabda o'qishni boshlaydi. Hamma qiyinchiliklardan o'tib maktabda o'qishni boshlaydi. Va o'qir ekan, o'qishga shunaqangi qattiq qiziqadiki, shunaqangi qattiq ilmga vaqtini ajratadiki, kutubxonada kitob qolmaydi bu bolani o'qigan kitobi. 17 yoki 16 yoki 17 yoshida 3000 ga yaqin kitob o'qib tugatadi. 3000. Keyin bu bola Amerikaga ko'chib ketadi. Amerikaga ko'chib ketib, o'zini o'qigan ilmi asosida
PayPal degan bir programma ishlab chiqaradi. IT yo'nalishi bo'yicha pul o'tkazish, butun dunyo bo'yicha pullarni o'tkazish programmasi hozir ham bor. Ha, PayPal mi nima edi? PayPal mı? Bu bütün dünya bu için pul otkazadigan kampanya. Yani bizde hazırlığı, mesela PayMe'yi gökşegen, şunu gökşegen IT programı. Ve bunu teşkil kıladı. O şey okuyan kitapları ilimlere asasıdır. Keyin ana şu programını 90 milyon dolarga satadı. 90 milyon dolar kaçı? Katta pul. Keyin 90 milyon dolar pulla alıp koliga aldı, kolda turuptu. Hohlagan meyşetini kısa ölgünce yiyse tügemeydi. En kımmat baha maşinini alıp, en yakşı kiyimi kiyip, en yakşı restoranda, hohlagan işini, şahsi samolyotlar satıp alıp, maza kılıp hayat geçirse boladigan. Pulga ege boldu, 90 milyon dolarga. Tahminen şu paytlarda 25 yaşlı atrafıda, 22-23 bosa gerek. Keyin 90 milyonlu 3'te proyektke tükedi. 3'te. O kitap okuyan, ilim okuyan, okuyan ilimler. Mesela ben 3000'te kitap okuyarım denkeyin. Sizi fikirleşinizden ki oraya 3000'te kitap balan fikirleyim ben de. Çünkü köp kitap okuyarım denkeyin. Siz bitti kitabını okutu geçseyiz, kitap oku gün geçe bugün adam mazsız indi. Başka adam bolasız. Ne bege? Bir kitabı tüketken adam bolasız. Siz vaktinizi vaktinizi kadriye yetin. Kadri yaşıyız. Uşa ben etiyetken balanı yaşıdı. Kitap okuyetken payetteki yaşta oturup siz. 90 milyon dolar pulunu 3'te proyekt getirdi. 3'te proyekt. Adamlar hayal kımaya digen proyekt. Kadri sizge kolyizde 90 milyon dolar pulu basını ne kılaz? Siz ne kılaz? Mesela ne mi faydalı inerse? Hacı kurasız, otanayızı, masjid kurasız. Yok ki biznes kılasız. Siz ne kılasız? 90 milyon izi bursa. Görüyorsunuz mu? Bizde hali maksat yok. Tosattan kolyinizde 100 milyon dolar pul kep kaldı. Masjid kuraman, ota onamni hajga jo'nataman. Masjidga qancha pul ketadi? 1 million ketmaydi. 89 million turibdi yana qo'lingizda. Hajga jo'nataman, 2000 dollar, 3000, 5000 dollarga hajga borib ketadi. 89 million yana qancha ham pul turibdi qo'lingizda? Nima qilish kerak buni? Investitsiya. Nimaga investitsiya? Ko'ryapsizmi? Demak, nima kerak bizga? Maqsad. Maqsad uchun nimaga kerak? Ilm kerak, kitob o'qishimiz kerak. İlim organizasyonu gerek. Bugün insaniyet nemege muhtaç? Uşa böyle adamlarını, ihtiyaçlarını, adamlarını, kıyınçiliklerini asan kılaman deyip 90 milyon doları 3'te proyekt getirken. Birincisi, Salary City degen proyekt. Salary City ne degeni? Kuyaşlı şehir degeni. Kuyaşlı şehir proyekti nemeden ibaret dese, hadır bu nemeden yanı yaptı bu Svet? Tokta yani yaptı. Elektrik enerjiye de, elektrik enerjiye ki kaç harcat var dünyada. Şu Solari City'de adi tabii elektrik enerjiyeni şehirde joylaştırış. Onun adı kuyaş kabuklu bula. Kuyaş batarya ikilere. O ilim okuyan, ilim okuyanlık için kopra uzara joyu kur yaptı. 3000 kitap okuyan bu bula. Uzara joyunu kur yaptı. Ben hazırsızlardan soru yapmam. Kuriylerge birden 100 milyon dolar pul kep kalsa nima kılışı bilme yapsalar. Nima ge? Biz de yeterli kitabını hali okup çıkar. Üçte anakaya tikti. Birincisi Solar City. Kuyaş energetikasını adamlarını üyüye beledi. Tomge, yani şu tom. Tomge biz şipir, yok ki tünike kokamıza. Tomge o nima yatkızadı? Bataryakalar yatkızadı. Hem yomg'irdan asraydi, ham quyoshdan energiya yig'adi u. Energiya yig'ib, sizi uyingizga energiyani kirgizib beradi. Svetingizdan tortib, xalodilningizdan tortib, hamma narsangizga tekinga energiya olyapsiz. Odamlarga paket sotadi. Paket degani nima degani? Masalan, telefon kompaniyalarga borsangiz, sizga paket sotadi, to'g'rimi? Bir oyda shuncha minut, shuncha megabayt, shuncha gigabayt deydimi? U sizga uyini paketini sotadi. Bir ayda kaç elektrik enerji sarflaysız?
hammasini hisobini qiladi. Uyingizda nechta televizor bor, nechta xaladinlik bor, hamma narsani hisoblaydi va shuncha hisobga sizni tomingizga o'sha narsani qo'yib beradi. Pulni to'laysiz, sotib olasiz, bo'ldi. Hech qanaqa energiya, boshqa pul sarf xarajat qilmaysiz. Bo'ldi, shu bilan siz energiyadan, ya'ni muammodan qutulasiz. O'qigan odamning maqsadini qarang, nima qilyapti u? İkinci proyekt ne miydi? Tesla. Tesla proyekti. O'zi Tesla Tesla boshqa odamning nomi. O 1900 nechinchi yillar, 40-chi yillardagi reja bo'lgan elektr energiya bilan mashina haydashlikni proyektini qilgan, lekin o'xshamagan u, ya'ni uni ya'ni rivojlantira olmagan. Keyin buni bu bola olib Tesla proyektiga sarmoya tiktirdi. 90 millionni 3ga bo'lib bitta proyekt Tesla bo'ldi. Tesla'ni ham bog'liq joyi qayer? Quyosh energetikasiga bog'liq. Uyingiz Solary City, quyosh energiya, uyingiz isiydi, uyingizda hamma narsa hal bo'ladimi? Mashinangizni ham uyingizga olib kirsangiz, o'zidan-o'zi energiya oladi, chunki sizda energiya bor. Qarang, odamlarning muammosini o'rganib chiqib, bu muammoni nima qilyapti? Yechimini izlayapti. Pul topmoqchi emas bu. Bu odamlarni og'irini yengil qilmoqchi. Sizni meni og'irimni yengil qilmoqchi. Maqsad hammamizni maqsadimizdan ustun. Tan olish kerak. To'g'rimi? Uchinchisi Hyperlinkmidi? Hyperlink. Yo, Hyperlink. Bu anaqa edi. Tez yurar mashinalar, tez yurar poyezdlar. Hyperloopmidi? Hyperloopmidi? 3000 kilometr tezlik soatiga. 3000 kilometr tezlikdagi kapsulalarni yasash maqsadi bor. 1 soatda 3000 kilometr. Makka mukarrama nech kilometr? Bizdan 4000 mi shunaqa bo'lsa kerak. 4000 kilometr bo'lsa, bitta kapsulaga o'tirasiz, 1 soatda 10 minut yetib borasiz. Peshin namozini o'qiysiz, 1 soat 10 minut qaytib kelasiz. Asrni bitta o'qiymiz. Nimani o'ylayapti qarang? Nimani maqsad qilyapti? Ha, qimmat proyekt, lekin tikyapti shunga. Yana bitta proyekt bor, bu inson neyronlari, inson ya'ni psixologiyasini kompyuterga bog'lash. Ha? Nima edi oti buni? Sun'iy intellekt emas. Sun'iy intellekt bilan tabiiy intellekt bog'lash. Buni nomi nima edi? Neuralinkmi, shunaqa edi u ham. Masalan, biz kompyuter bilan hozir klaviatura orqali bog'lanamiz, to'g'rimi? Klaviaturada bosasiz, kompyuter bilan sizga aloqangiz bo'ladi. Unda sizni miyangizga o'rnatadi chipni. Kompyuterni bor imkoniyatlari sizda bo'ladi. Siz xayol qilgan narsalar kompyuterda chiqadi. Ingliz tilini o'rganish uchun oylab sarf qilib o'tirmaysiz. Uni kelajakdagi rejalari. Bitta chip qo'yadi, chipga programma yuklaydi, bo'ldi, ingliz tilini o'zingizdan o'zi bilib qolasiz. Hozir u bir afsonaga o'xshab ko'rinishi mumkin, lekin bu rejasida bor. Rejasida bor. Bizni qiyinchiligimizni yengillatish maqsad qilyapti. Xulosatul kalom, bu odam kim? Elon Musk. Nima bo'ldi? Unga pul kerak emas edi. U odamlarning og'irini yengil qilaman deya turdi. U Afrikada tug'ilgan bola edi. Hech bitta taraqqiyot yo'q, kutubxonaga o'tirib olib 3000 ta kitob o'qigan bola edi bu. Hozirgi kunda dunyoda eng birinchi nomerlik puldor odam. Men uni e'tiqodiy hayot tarzini sizlarga tashviq qilmoqchi emasman. U tanlagan yo'l aslida siz bilan biz tanlashimiz kerak bo'lgan yo'l, shuni aytmoqchiman. Siz hozir ota-onangiz sizga imkoniyat yaratib beryapti, ha? O'qituvchilar sizga dars beryapti, sharoitingiz bor, vaqtingizni ajratyapsiz. Nima bilan shug'ullanyapsiz? Bunga qarang. Kitob o'qing. Vaqtingizni g'animat biling. Ichingizda Elon Muskga, ya'ni dars beradigan odamlar chiqadi. Ichingizda o'tirib siz bilmaysiz o'zingizni qanaqa xazinaligingizni. Sizda berkingan shunaqangi katta bitta energiya
da şuna kangi katta kabiliyet var. Fakat onu nima qilib isrof qilib qo'yamiz biz? Huda behuda narsalar bilan shug'ullanib yuramiz. Dars paytida quloq solmaymiz. Vaqtimizni kitobga ajratmaymiz. O'yin o'ynaymiz. Jismimizni sog'lom saqlamaymiz. Men eshityapman, ichiklarda sigaret chekayotgan bolalar bormish. Bu qanaqa fojia bu? Fojia-ku, fojia-ku. Yoshsiz hali. Siz jasadingiz shundoq yosh ketadi deb o'ylamang. Nima bo'lasiz? Oqibatda nima bo'lasiz? Siz katta bir millatni qutqarish uchun katta bir inson bo'lishingiz kerak bo'lgan nomzodsiz, o'zingizni isrof qilyapsiz. To'g'rimi shu? To'g'ri emas. Endi o'tish davri bor. Bu yoshlarimizdan umidimiz ham katta, o'tish davri bor. Masalan, 9-10, 11-sinf bolalar, o'quvchilar. Sizlarni muhit har qanday muhit har qanday holatda chalg'itishga harakat qiladi. Chunki katta bo'lyapsiz, endi sizda orzu, havaslar, dunyoga bo'lgan muhabbat, o'zaro shunaqa musobaqalar qalbingizni egallashga harakat qiladi. Unga siz imkon bermasdan o'sha narsadan qutulishni yagona yo'li kitob o'qing. Agar vaqtingizni kitob o'qish bilan mashg'ul qilmasangiz, sizni behuda narsalar bilan mashg'ul qilishadi. Keyin vaqtingizga achinasiz. Men bitta odam misol keltirdim. Yana minglab odam misol keltirishimiz mumkin. Biz pul topish uchun o'qimaymiz. O'qimasligimiz kerak. Nima uchun o'qishimiz kerak? Odamlarni og'irini yengil qilish uchun. Oilangizda bor-ku muammolar. O'sha muammo otangiz ishlayapti, onangiz ishlayapti, qiyinchilikda yurishibdi. Ko'rib turibsiz-ku. Pul topib zo'r bilasiz hammasini. Nimaga siz tarola bedod qilishingiz kerak? Nimaga jiddiy o'ylamasligingiz kerak? Nimaga ota-onani og'irini yengil qiladigan qiz, ota-onani og'irini yengil qiladigan o'g'il bo'lmasligingiz kerak? Nimaga? Mana bu maqsadni o'rnatishimiz kerak. Tushunarlimi? Bu maqsad sizlarga pulga berilmayapti. Tekinga berilyapti. Hamma imkoniyat, hamma sharoit sizlarga tekinga. Sizlarni orqalayotganlar fidokorlar. Sizning ota-onangiz fidokor odamlar. Hamma narsasini sarflayapti sizga. Shu o'g'lim o'qsin, shu qizim o'qsin deyapti. Buni isrof qilmang. Tushunarlimi? Kunlik vazifangiz bo'lsin. Bir kunda qancha kitob o'qiysiz? Vazifangiz bormi? Qancha o'qiysiz? Necha bet? 10 bet. Zo'r. Kuniga kitob o'qimaydiganlar qo'lini ko'tarsinchi. Nimaga o'qimaysiz desalar, necha bet? 2ta, 3ta, 4ta, 5ta, 6ta. 7ta. Eshitsam o'qigan kiraveradi. Sizlarning yoshingizda eng kamida bir kunda 10 bet kitob o'qing. Qanaqa kitob bo'lishidan qat'iy nazar. U badiiy kitob bo'lishi mumkin, u ertak kitob bo'lishi mumkin, yoshga yarasha. U siyosiy kitob bo'lishi mumkin, iqtisodiy kitob bo'lishi mumkin. 10 bet kitob o'qib qo'ying. Vazifangiz bo'lsin. Vazifa qilib oling, hamma ishingiz bor-ku. Masalan, bitta telefonga o'tirsangiz qancha vaqt o'tib ketib qolyapti-yu. To'g'rimi? O'sha vaqtni 10 bet kitob o'qishlikka ajrating bir kunda. Shunda qancha bo'ladi? 10 kunda 100 bet bo'ladi. 100 bet o'rtacha bitta kitobni 3dan biri. O'rtacha kitoblar 150 varaq bo'ladi. Xo'p. Hisoblasangiz 1 yilda qancha kitob o'qib qo'yasiz? Keyin o'rganib qolasiz. O'rganib qolasiz. Doim o'qish shartmi desa, eshitsangiz ham bo'ladi. YouTube'larda kitob o'qib beradigan saytlar bor. Kitobni o'qib beradi. U eshitsangiz ham bo'ladi. Agar o'qishga zerikib qolsangiz, eshiting. Mavzuni insonni Alloh taolo shunaqa yaratgan. Bir mavzuda zeriksangiz, boshqa mavzuga o'tsangiz, dam olishni boshlaysiz. Buni hatto ketmon chopayotgan paytingizda zerikib qolsangiz, lapatki chopsangiz dam olasiz.
Bu ya mehnat özü. Lekin işi özgertirse dam aladı ona. İnsanın hususiyeti şunaki. Adli bir kitabını okuyun. Zirik kalsın şer okuyun. Zirik seyiz hikaye okuyun. Raman okuyun. Lekin künüge 10 bet bosun. 10 bet kem özü aslında lekin meyli bosun. Kemi de bosun. Kem bolsa hem daim bosun. 10 bet okuyu alarsa doğru mu? Bir betini kança da okuyuz? 2 minit okuyuz. Orta çok işte. 10 betki kança ketedi? 20 minit. Okuyun. Sizge birilgen tavsiyelerini içi de okuyun degen tavsiyeden kora kımmat tavsiye yok. Okuyun. Şuna ka okuyun ki Elon Musk'ın yanında bir hikayesi var. Bu uşa Mars bilan bog'liq proyektga pul tikkan. Marsda shahar quraman degan rejasi bor. Kosmosga aloqador. Hozirgi kunga qadar 5 mingga yaqinmi, 4 mingga yaqin anaqani uchirdi. Raketani uchirdi. 10 ming rejasi bor. 10 mingta raketa uchiraman degan. Zotan raketa uchirar ekan, bu raketa uchirish masalasida mutaxassislarga murojaat qiladi. Bitta o'zi qila olmaydi-ki, to'g'rimi? Katta bitta ofis qilib hamma mutaxassislarni chaqirgan. Shunda Amerika'nın NASA degan tashkiloti bor, davlat tashkiloti. NASA kosmosga aloqador ishlar bilan shug'ullanadi. Shu NASA'da ishlagan fizik odam pensiyaga chiqqan, chiqib deydi, o'zi aytib beryapti. Bir kun deydi, telefonim jingirayapti. NASA'da ishlagan odam telefoni jingirayapti. Bitta ko'tarsa, u yoqda telefonda turgan odam aytarmishki, "Men milliarder Elon Muskman. Siz bilan ko'rishib, ish masalasida maslahatlashmoqchiman" deyapti. Chaqirdi, ofisga bordim deydi. Ofisga borgan NASA'da ishlayotgan fizik, fizika fanlari falonchisi, nomzodi yoki doktori yoki falonchi. Fizika bo'yicha men bilan Elon Musk shunaqa gaplashyaptiki, fizika bo'yicha men bilan tortishyapti deyapti. Shunaqa darajada ilm. O'zi ya'ni fan doktori emas. Lekin fan doktori bilan gaplasha oladigan saviyaga ega. Nimaga? U kitob o'qigan. U kitob o'qigan, kitob. Men uni yana qaytib aytaman. Boshqa hayot tarzini sizga taqdim qilmayman. U qilgan ishni biz qilishimiz kerak edi. O'shani esingizga solyapman. Kitobingizni o'qing. Oldingizga qo'yilgan vazifani mahkam o'zlashtiring va qadriyatingizni esdan chiqarmang. Ota-onangizga, millatingizga, xalqingizga bog'liq jihatni esdan chiqarmang. Qisqaroq shu. Kimda savol bor? Qanaqa kitoblar o'qishda o'zingiz maslahat berasiz? Avvalo kitoblarni ya'ni fanlari bor. To'g'ri savol berdingiz. Fan bo'yicha maktabda sizga o'qitiladigan kitoblardan tashqari undan tashqari o'qiladigan kitoblaringiz, fikrni ochadigan kitoblar bor. Ularni o'qing. Keyin qiziqqan sohangiz bo'lishi mumkin. Masalan, adabiyotga qiziqsangiz, adabiyotdan o'qing. Fizikaga qiziqsangiz, fizikaga oid kitoblarni o'qing. Matematikaga qiziqsangiz, matematikaga oid kitoblarni o'qing. Siyosatga qiziqsangiz, siyosatga oid kitoblarni o'qing. O'qish foyda beradi baribir. Ongingizni, nutqingizni rivojlantiradi. Ko'p kitob o'qish kerak. Tushunarlimi? Xo'p. Ana sochimda kitob qoldigi bor edi. Endi o'qiyiz deganda yo'q, sep qoladi, yo'l mataqa sep qoladi. Dangasalik deydi. Dangasalik qanaqa yo'qotib bo'ladi? Dangasalik hammada bor o'zi. Bugun bitta post qo'ydim. Endi o'qiganlar o'qidi, men gapirib beray. Suqrotni bir zo'r gapi bor ekan. Suqrot taniysizmi? Sokrat. Suqrot deydi bizni hozirgi arabcha tiliga o'girganda. Suqrot rosa dangasa bo'lgan ekanda. Ertalab vohlay turmas ekan. Onasi jahli chiqar ekan. "O, vohlay tur, vohlay turish kerak" desa, yotaverar ekan xullas. Shundan keyin ustoziga borib shikoyat qildi onasi. Keyin onasi ustozi uni chaqiribdi. "Ey Suqrot, senga bitta hikoya aytib beraman. Shundan xulosa chiqarasan" debdi. "Bo'pti, ayting" debdi. Desa, ikkita qush bor ekan. Bittasi vohlay turar ekan. Vohlay turib borib o'rmalab yotgan hasharotlarni yer ekan, bolasiga olib kirib ularni to'ydirar ekan. Ikkinchisi kech turar ekan, u qorni och qolar ekan. "Bu qissadan nima xulosa olding?" desa, "Erta turgan hasharotlar qushga yem bo'lar ekan" dermish. Har kimning o'zining dunyo qarashi bor. Dangasaligini chaqirsangiz, dangasa bo'laveradi odam. Odamni dangasaligini
Ya'ni muolaja qiladigan eng samarali dori maqsad. Agar maqsadingiz bo'lsa turasiz. Maktabda o'qish maqsadingiz bo'lsa turib kelasiz. Maqsad bo'lmasa, ota-onani majburi bilan bo'lsa, burchakka o'tirib olasiz. O'tiraverasiz. Gapga ham quloq solmaysiz. Hech narsa kerak emas sizga. Dunyoda ham, hayotda ham orqada bo'laverasiz-ki. Sizga ota-onangiz ham yordami ko'mak bermaydi, atrofingizdagi ustozlarning ham yordami ko'mak bermaydi. O'tiraverasiz. Maqsad zo'r bo'lish kerak, toza bo'lish kerak. Siz dunyoga bekorga kelmagansiz, shuni yaxshi bilib qo'ying. Siz dunyoda tanlangan odamsiz, shuni yaxshi bilib qo'ying. O'sha maqsad bilan bo'lsangiz dangasalik qochadi. Men kim edim deysiz? Kim bo'lishim kerak edi deysiz? Oldingizga nima qo'yishingiz kerak demak? Maqsad qo'yishingiz kerak. Yana bir safar sizdan bir odam kelib so'rasa, 100 million dollar puling bor, nima qilasan desa, maqsadingiz bo'lish kerak. Nimaga? Chunki maqsadingiz bo'lsa, zotan o'sha 100 millionlik imkoniyat bo'lganda dovdirab o'tirmaysiz. Taqqillab tashlaysiz hamma narsani. Maqsad bo'lmasa, nima qilasiz? Buni undoq qilaman, bundoq qilaman, oxiri oldirib qo'yasiz. Birovlar olib ketadi uni. Dangasalikdan qutqaradigan eng katta muolaja nima ekan? Maqsadning buyukligi. Xo'p. Yana nima savol bor? Bunu oldin ham berdingizki savolni. Oldin ham berdingizki, tog'da berdingizki bu savolni. Ko'rdingizmi esimda qolganini? Va alaykum assalom. Biz ham yosh edik, sizlarning yoshingizdan o'qiganmiz. Maktabda maktabda o'qiganmiz. SSR davrida yashaganmiz, SSRning kitoblarini o'qiganmiz. Lekin keraksiz deb o'ylaganmiz. Keyinchalik kerak bo'ldi. Kerak bo'ladi, hamma kitob kerak bo'ladi. Faqat siz maqsadingizni toza qilib, baland qilib olsangiz, sizni keyin boshqalar chalg'ita olmaydi. Keyingi barcha suhbatlarda sizlarga usul haqida ham bir suhbat qilib beraman. Usul, metodologiya. Har bir narsaning metodologiyasi bor. Uni o'sha metodni o'zlashtirsangiz, praktika yaxshi ketadi. Xo'p. Sizlar bilan suhbatlashganimizga bag'oyat mamnunmiz. Bizni sabr bilan tinglaganingizlar uchun tashakkur. O'qishni davom ettirasizlar. Inshaalloh yana kelayotgan kunlarda ko'rishamiz. Maktabimizni shani, ustozlarimizni xizmatini qadriga yetinglar. Har bir jamiyatda hammani bir tekis saviyada ushlab bo'lmaydi. Oramizda har turli odamlar bo'lishi tabiiy, lekin siz ergashadigan paytingizda yaxshi odamlarga ergashing. Yomon odamlar nima uchun kerak oramizda? Ularni singari bo'lib qolmasligimiz uchun kerak. Tushunarlimi? Ularga ergashib ketmasligimiz uchun, shu odamdek bo'lmayman deyish uchun ular ham kerak. Faqat o'shalardan bo'lib qolmang. Yo namuna bo'lasiz, yo ibrat bo'lasiz. Nima farqi bor? Namuna sizga odamlar ergashadi. Ibrat odamlar sizga qarab, shunga o'xshamagan bo'lmayin deydi. Ibrat. O'sha odamlarning oqibati yaxshi bo'lmaydi. Sigaret chekkan odamning oqibati yaxshi bo'lmaydi. Ustoziga behurmatlik qilganning oqibati yaxshi bo'lmaydi. Oqibatiga ko'rib ibrat olasiz. Ibrat. Shu hasharotga o'xshab vahlay tursam yiylaman deysiz. Ibrat u. Tushunarlimi? Alloh xayrli qilsin. Ishingizga ravoch. O'qishni davom ettiramiz. Salomat bo'ling.